Birleşken Devletler Teşkilatı Xitoy xalqaroning tekshirishiga yo'l qo'yish kerak. Birleşken Devletler Teşkilatı Xitoyni bu davlatdagi kishilik huquq depsenchilik to'g'risidagi ayblashlarini bartaraf qilishga va mustaqil xalqaroliq mutaxassislarning tekshirishiga yo'l qo'yishga chaqirdi. BDT mutaxassislari yozgan yozma bayonotida BDT mutaxassislarining 2017-yildan boshlab Sharq Turkistonda Uyg'urlar va boshqa musulmonlarga qaratilgan kishilik huquqi daxli ta'ruz qilish masalasiga qarata o'zlarining andisini Xitoy hukumatiga yetkazganlik o'tirib qo'yilgan. Ve bu yerde hazırgacha o'tirib qo'yilgan endişelerini hal qiladigan bir siyosiy iroda ko'rilmadi deyilgan. Amerika Mudofaa ministri Xitoyning Tayvan bo'g'izidagi tahdidi kuchaydi. Amerika Davlat Mudofaa ministri Lloyd Austin Xitoyning Tayvan bo'g'izining tinchligi va muqimligiga bo'lgan tahdidning kuchayganligini e'lon qildi. Austin Singapurda o'tkazilgan Shangirlar dialog munbirida Amerikaning Hindi Tinch okean strategiyasini sharhlab, o'z davlatining rayondagi do'stona va ittifoqdosh davlatlarni qo'llab, ularning bexatarligiga va egilik huquqini qo'g'dashga kafolat qilganligini jakarladi. Rossiya bilan Xitoyni tutashtiradigan tunji tashyo'l ko'rigi ochildi. Rossiya bilan Xitoyni Amur daryosi orqali tutashtiradigan va ikki davlatning iqtisodiy munosabatini yaxshilaydi deb qaralgan tunji tashyo'l ko'rigi ochildi. Rossiyaning muavin bosh ministri Yuriy Trontev ochilish marosimida bugungi parchalanib ketgan dunyoda Rossiya bilan Xitoy o'rtasidagi Bilagovenshinsk xixi ko'rigi alohida simvollik ahamiyatga ega. Bu ko'rik Rossiya bilan Xitoy xalqlarini tutashtiradigan yana bir do'stlik liniyasiga aylanadi dedi. Shimoliy Koreya qurollarini davomli taraqqiy qildirdi. Shimoliy Koreya rahbari Kim Jong-un davlatining qurol ishlab chiqarishini davomli taraqqiy qildirganligini e'lon qildi. Kim hokimiyat beshidagi ishchilar partiyasi markaziy komiteti umumiy yig'inida so'z qilib, Shimoliy Koreyaning intayin ig'ir bexatarlik muhitiga duch kelganligini va buning texmi nacharlashishi mumkinligini aytdi. Meksika chegarasidan Amerikaga bormoqchi bo'lgan yangi ko'chmanlar to'pi yo'lga chiqdi. Taxminan 15 ming kishilik yangi ko'chman karvoni Meksikaning Guatemalar chegarasidan yo'lga chiqib, Amerika chegarasiga yurish qilish harakatini boshladi. Yevropa parlamenti majburiy emgak mahsulotlarini import qilishni cheklash qarorini ma'qulladi. Yevropa parlamenti 9-iyun kuni yuqori ovoz bilan qaror ma'qullab, Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizib kelgan qabih jinoyatlarini insoniyatga qarshi jinoyat va ig'ir irqiy qirg'inchilik xavf shakllantirgan jinoyat deb e'tirof qilish bilan birga Uyg'ur rayonidagi majburiy emgak chetishlik mahsulotlarini Yevropa bozoriga import qilishni cheklaydigan muhim bir qarorni ma'qullagan. Bu qaror Yevropa komissiyoniga majburiy emgakni cheklash to'g'riliq kuchli takliflarni bergan. Bu vaqtda e'lon qilingan bayonotda Xitoyning Sharq Turkistondagi sistemalik va diniy madaniyat bostirishlari ta'kidlangan.